Agar o'zi 180 ming so'm narxi, lekin ertalab to'rda tong saharlab o'chib ketirasiz, og'irlik aritmetik kutib turaverin, papirlarga o'zarib 200 mingdan ulabdida, o'zim tanish bilish qilib, xohlasam mana 200 ming tanadi bez o'chib olib ketaverdi. Hatto o'zi bu damazari bor, bilmadi u qattiq kimni sotadi, 200 mingni sotadi. 20 o'tdi, damazi ortdi. Oz behaqman chiqib turadi o'chibdan. Bir dönem obchiqonni ketyapsizlar. Toshkentdagi shakar tanqisligi borasida Ozodlik bilan suhbatlashgan Gulsar opa keyingi bir hafta ichida shaharda shakar tanqis bo'lganini aytdi. Bir haftadan beri mana shunaqa bo'lib qoldi-da bozorda. Olmayapti mana 3 kundan beri chiqqanda kompot va yaponlar yedi, bir qopcha shakar olaman. 3 kun chiqib ololmadim, bugunda chiqib qolmadim. Urush janjal ko'p balon bozor. Shunaqa janjal o'tib ketdi, qo'llari rasmiyatlar bo'lib ketdi. Odam ishlar edi, bir-birini kutib chiqib ketyapti bor-ku, janjalda o'chib talashib. Lekin ololmayapti, oddiy qal umuman bir qop shakar ham ololmayapti. Ozodlik muxbiri O'rikzor mavzeyiga yaqin joydagi ulgurji shakar sotish shoxobchasiga ham qo'ng'iroq qildi. Qo'ng'iroqni o'zini Shavkatjon deb tanishtirgan yigit ko'tardi. Savolimizni eshitar eshitmas shakar yo'q, qachon bo'lishi ham noma'lum degan qat'iy javobni berdi Shavkatjon. Hozircha yo'q aka shakar. Nega endi? Hozircha yo'q, tugab qoluvdi. Qimmatroqqa ham yo'qmi? Yo'q, hozircha yo'q. Qancha o'zi olish niyatingiz bor? Telefoningizni qoldirsangiz, paydo bo'lishi bilan xabar qilardik. Ha, xo'p. Toshkent shahar hokimiyati savdo departamentining ozodlik bog'lanishga muvaffaq bo'lgan mulozimiga ko'ra, bu tanqislik mavsumiy xarakterdagi har yil yozib bo'ladigan holat. Mulozim bu izohdan nariga o'tmadi. Xolva degan bilan og'iz tushmaydi. Toshkentning Do'mirobod mavzesida istiqomat qiluvchi 32 yashar Shafoat uchun shakarning qimmatlashi jiddiy muammo. Shafoat o'z uyida xolva pishirib bozorga olib chiqadi. Shakar ancha qimmatga tushdi deb xolvaning narxini ko'tara olmaymiz, chunki yonimdagi sotuvchining xolvasi arzon, nima qilishni ham bilmayman, ro'zg'orga yordamim tegib turuvdi, bozorim kasod, deydi Shafoat. Shakar qimmatligi bois biznes zarar ko'rgan Shafoat opaning birovga shikoyat qilish niyati yo'q. O'rikzordagi ulgurji shakar bozorida navbatda turib charchagan Gulsor opa nazarida odamlar bunday ahvolga ko'nikib qolishgan. Qani biz oddiy xalqimiz qo'rqadiki. Hammasi qo'rqadi. Kecha o'sha tuman neydi qotili, davlat boramiz xo'jayinni oldi. Nima bunaqa qilyapti bu? Oddiy xalq o'lib ketish kerakmi? Degan gapdan qo'rqib, qayerga borsin boraver deydi. Ketib boramiz deya hech kim borolmayapti borib. Ayni pishiqchilik payti murabbo va konservalar yopiladigan mavsumda shakar narxining oshib ketishidan aholi norozi, ammo mendan boshqasi bu haqda miq etmaydi, deydi Gulsara opa. Toshkent do'konlarida sotilayotgan 1 kilo shakar narxi dollarga chaqilganda 2 dollaru 30 sentni tashkil qildi. Ayni paytda 1 kilo shakarning narxi yashash eng qimmat bo'lgan Shvetsiyada 1 dollar 30 sent, Chexiyada esa 1 dollar. Nega shakar ishlab chiqaradigan O'zbekistonda shakar bu qadar qimmat? Xorazmning Xazarasp tumanidagi shakar zavodida texnolog bo'lib ishlovchi 48 yashar suhbatdosh ismi aytilmasligi sharti bilan ba'zi savollarga oydinlik kiritdi. Suhbatdoshga ko'ra, zavod darvozasidan chiqqan paytda 1 kilo shakarning narxi 1800 so'mdan bo'lyapti. Suhbatdan ayon bo'lishicha, shakar narxini ulgurji savdogarlar ko'tarmoqda. Buning barobarida mamlakatga tashqaridan shakar olib kelish huquqi tanlangan tadbirkorlar qo'lida bo'lgani bozorning qimmat holda turishiga omil bo'lmoqda. O'tgan yili murabbo mavsumida 1 kilogram shakar narxi 3 dollardan sotilgan. Suhbatdoshga ko'ra, bu O'zbekistonda rekord ko'rsatkich bo'lgan. Toshkentlik uy bekasi Gulsor opa iyun o'rtasida olcha murabbosi mavsumi boshlanganda shakar yana oshishidan xavotirda.